Zahar Prelepinning markaziy osiyoni jumladan o'zbekistonni qo'shib olish haqidagi taklifi imperiyachilik iddaolari va og'achilik kayfiyatidan voz kecha olmayotgan doiralarning muddaolarini yana bir bor fosh qildi garchan bu ahmoqona valdirash deb tamsil qilingan bo'lsa-da, o'sha ayrimlarning fitratidagi marazlarini yuzaga chiqargani bilan ham ahamiyatli bo'ldi o'ttiz ikki yildan beri mustaqil va rossiya bilan strategik aloqalari mustahkam bo'lgan o'zbekistonga nisbatan aytilgan bu fikr yuzasidan yuqori doirada tushuntirish olindi biroq qozog'iston o'zbekiston kabi davlatlar suverenitetiga tahdidli chiqishlarning har zamonda bo'lsada yangrab turishi ularning hanuz eski da'volar bilan yashayotganliklarini anglatadi xo'sh bu imperialistik vasvasa bugun bo'y ko'rsatmoqdami yoki bu surunkali kasallikning isitmasimi o'zi bu da'vo qanchalik jiddiy bu aslida yashirib qo'yilgan emas chunki uh, bunday ritorika uh, putinning ikkinchi marta hokimiyatga kelishi bilan boshlangan ya'ni biz uh, bu hattoki birinchi marta hokimiyatga kelishi bilan deylik ikkinchi chechen urushini ko'rdik putin hokimiyatga kelishi bilan undan keyin gruziyadagi urushni ko'rdik aslida bu medvedev davrida urush bo'lgan bo'lsa ham ana undan keyin ikki ming o'n to'rtinchi yil qrim anneksiyasi undan keyin donbass va luganskning ma'lum bir qismining anneksiyalari va mana shu katta ukraina urushi ya'ni bu tendensiya bor edi rossiya uchun deylik markaziy osiyo hududi katta muammo tug'dirmagani uchun deylik rossiyadagi propaganda deylik bu taraflarga urg'u bermayotgandi ya'ni buni umumiy oladigan bo'lsak o'sha resentiment kasalligi desak bo'ladi buni siyosatda shunaqa tushuncha bor davlatlarda deylik hokimiyatni saqlab qolish uchun yoki ma'lum bir siyosiy iqtisodiy islohotlar amalga oshirilmasa tarixni qo'msashni boshlaydi ayniqsa rossiyaga o'xshagan bir paytlar shu kuchli bo'lgan oxirgi imperiyalardan biri bo'lgan davlat albatta resentiment kasaligi uchraydi va bu yaqin yaqingacha markaziy osiyo davlatlarini ichida qozog'istonga ochiqdan ochiq aytilayotgan edi ya'ni kichkina bo'lib kirib katta bo'lib chiqib ketgan davlatlar putin o'zi aytgan buni ikki marta undan tashqari simonyan va uning eri va boshqa o'sha ultra o'ngchi deputatlar qozog'istonga ochiqdan ochiq açıq, mana shunday tahdid qilayotgandi va prilepinning deylik bu deylik bayonoti birinchi marta ochiqdan ochiq açıq, o'zbekiston tilga olinishi bo'ldi bu insonning aytgan gaplari yangilik emas rossiyada nevo imperiyachilik deb aytiladi hozir bizani tilimizda siyosatshunoslarne imperiyatchilik kayfiyatlari juda chuqur ildiz otgan tarixdan kelib hech qachon so'nmagan hech qachon yo'qolmagan shuning uchun ham hattoki u sovet davlatini asoschisi bo'lmish vladimir ilvich lenin ham ə, rus shavinizmi haqida ogohlantirib o'tgan bir vaqtlar hattoki sovet davlatini yaratgan lenin o'zi aytgan ruslarni shavinizmi haqida shunday ekan ularning ongida mana shunaqa imperiyacha qarash ayniqsa qo'shni o'zining perimetrda joylashgan davlat xalqlariga nisbatan shunday qarash doim mavjud bo'lib kelgan ochiqmi yoki yashirinchmi jirinovskiyni oling yoki boshqa mana nikonov bo'lgan qozog'iston to'g'risida qo'pol gaplarni gapirgan bunday insonlar juda ko'p bo'lgan oliy darajada dumani o'zida ham deputatlar bunaqa keskin gaplarni juda ko'p aytgan hattoki dumani shu spikeri bo'lmish volodin ham sovet ittifoqini yo'q qilish haqidagi qarorni bekor qilish denonsatsiya qilish to'g'risida fikr bildirib o'tgan bunaqa misollar juda ko'p de shuning uchun zahar prilepin bu faqatgina mana shu aysberg deymizyu aysbergning cho'qqisi deb tushunishimiz mumkin de, eng keskin ko'rinishda işte faqatgina aytilgan tajovuzkorona zaharli bayonot bo'ldi lekin bu birinchisi ham emas oxirgisi ham emas xotirjam bo'lish kerak emas ya'ni prilepin bu kremlga kremlning ichidagi bo'lmasa ham kremlga yaqin bo'lgan o'sha kremlning kremlning dahlizlaridagi kuluvarlardagi kayfiyatni seza oladigan ya'ni u yerda qanday gap so'z bo'layotganini eshita işte oladigan bir yozuvchi siyosatchi deputat harbiy sifatida demak buning berayotgan bayonotini o'zbekistonda jiddiy qabul qilish kerak va aynan rossiya uchun bizning migrantlarimiz Ə... richag bo'lmasligi uchun o'zbekistonga qarshi ishlatiladigan vosita bo'lmasligi uchun biz bugundan harakatni boshlashimiz kerak yuqorida aytib o'tgan masalalar bo'yicha ularning sifatini oshirish ular bilan aloqalarni o'rnatish muammolarini o'rganish ularni buyoqda ə... ə... ketayotgan paytda o'qitib jo'natish tilni yaxshi bilinishining o'zi juda ko'p muammolarni u yoqda hal qilib beradi buni mening nazarimda ə... migrant uz saytida ə... ishlab sizlar judaham yaxshi bilsangizlar kerak bu narsalarni manimcha bu oddiy informatsion kurashning bir ko'rinishi bo'lsa kerak chunki uning gapida shunchalik ziddiyatli ma'no yotibdiki yashiringanki shunchalik qo'pol va mantiqsizki uni amalga oshishi manimcha bir mahol o'zini qo'pol bir do'q pisa darajasidan nariga o'tmasa kerak chunki qarang o'zbekistonni qo'shib olish kerak degan gapni gapirdi -gap rossiyaga qo'shilishi qo'shib yuorish kerak deb e, va dalil sifatida yoki asoslab berish uchun migrantlarni rokaj qildi migrantlar masalasini rokaj qildi umuman bir biriga bog'liq bo'lmagan masala migrantlarni u yerda ishlayotganligini sababi u yerda talab bor ekanki boribdi agar talab bo'lmaganda ish beruvchilar tomonidan rossiyada bizani migrantlar borarmidi albatta bormasdi shuning uchun buyerda bu bozor mantiq bilan o'lchash kerak bu masalani siyosiylashtirmasdan nimaga qo'shib olish kerak ishlayotgan bo'lsa ishlayotgandir nimaga qo'shilishi kerak ikki million agarda rossiyada bo'lsa o'ttiz to'rt millionni o'zini vatanida davom etyapti yashayapti ishlayaptiku mantiq umuman yo'qligini bu gaplardan ko'rinib turibdi yoki qo'shib olish deganda rossiya bilan o'zbekiston orasidagi mustaqillik boshlanganidan boshlab bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yildan boshlab to bugunga qadar munosabatlar qanday qurilganligini eslaylik qanday shartnomalar tuzilgan bir birii bir, ikkita davlat orasida ayniqsa man ikkitasini doim eslataman rossiya bilan o'zbekiston orasida ikki ming to'rtinchi va ikki ming beshinchi yillarda biri strategik sheriklik to'g'risida ikkinchisi ittifoqdoshlik munosabatlari to'g'risida degan ikkita bitim tuzilgan strategik sherikka nisbatan ittifoqdosh davlatiga nisbatan shunaqa gaplar gəb gapiriladimi de deb javoblarni e, ko'p ko'p qaytarish mumkin qolaversa e, oxiri shunday shov shuvlar ko'tarilib ketgandan keyin bizdan biza o'zbekiston tomonidan javoblar qaytarilgandan keyin hattoki prezident tomonidan ham tashqi ishlar vaziri tomonidan ham ekspertlar mana yuksalish harakati oliy majlis deputatlari ko'p gapirgandan so'ng oxiri rossiyaning tashqi ishlar vazirligi ham aniqlik kiritishdan boshqa yo'l topadi va majbur bo'ldi ki bizning bu prilepinning gapi o'z shaxsiy fikri rossiyaning hokimiyati hukumatini siyosatini aks ettirmasligi mumkinga o'xshash bayonot ham qildi shularni agarda hisobga olsak bu odamni zaharli gaplari faqatgina shu informatsion bir kurash shaklida qoladi deb o'ylayman har qanday mamlakatning asosiy boyligi bu xalq ya'ni faol fuqarolik pozitsiyasiga ega odamlardir jamiyatda sog'lom tafakkurli odamlar qanchalik ko'p bo'lsa mamlakat kuch qudrati ham shunga yarasha bo'ladi ayni murakkab va nozik siyosiy jarayonlarda davlat propagandachilar resentiment kayfiyatidagi kuchlarga qarshi qanday kurashishi kerak shu <tip> narsani unutmaslik kerakki rossiya bilan biz ham tabiiy ham tarixiy ham madaniy bog'liq bir davlatmiz va bu bog'liqlik davom etadi lekin bu degani bizning suverenitetimizni bu masalalarga qurbon qilish degani emas shu bilan birga rossiyadagi bugungi siyosiy rejim bilan rossiyani ham bir biridan ajratish kerak ya'ni bu ritorika bunday siyosat bugun amaldagi siyosiy rejimning yuritayotgan siyosati hisoblanadi ertaga bu siyosiy rejim o'zgaradigan bo'lsa mening nazarimda ukrainaning yerlari urushsiz ham qaytarib beriladi va rossiya mana shunday judayam katta resurs bilan shaffof ya'ni o'ziga tabiiy bir qiziqtiradigan siyosat yuritadigan bo'lsa o'zbekistonning rossiyaning yonida bo'lishida hech qanday xavf yo'q ya'ni bugun o'zbekiston rossiyaning oldida bir zaif davlat sifatida tan olish kerak rossiyaning oldida ya'ni bunday bir agressiv davlat oldida ham resurs nuqtai nazardan ham harbiy ham geosiyosiy nuqtai nazardan demak bu davlatning yonida yetarlicha kuchimiz bo'lmagandan keyin ehtiyotkorlik bilan siyosat olib borishimiz kerak bo'ladi masalan gazni ham bugungi kunda rossiyadan sotib olyapmiz undan tashqari yo birinchi yo ikkinchi iqtisodiy hamkorimiz bu rossiya hisoblanadi va ikki milliondan oshiq vatandoshlarimiz rossiyada mehnat qilyapti va o'zbekiston yalpi ichki mahsulotining deylik ya'ni daromadlarini juda katta qismini mana bu vatandoshlarimiz ta'minlab beradi bugun o'zbekiston siyosiy rejimi siyosiy litasi o'zining asosiy boyligi xalq ekanligini tushunish kerak bu xalq bilan hisob kitob qilishga olib keladi va bu narsa tamoman butun umuman o'zbekistondagi siyosiy tafakkurni ham o'zgartiradi ya'ni qonundan tashqaridagi siyosiy tafakkurdan qonundagi degan siyosiy tafakkurga o'tish kerak va bu, bu narsani mening nazarimda tushunib yetyapti va deylik migrantlarni mm -hmm. qaytarib kelishga imkoniyatimiz yo'q kerak bo'lsa ikki yuz mingta migrantni qaytarib kelsak ham ularni ish bilan ta'minlay olmaymiz ya'ni bugun bu imkonsiz lekin bugun imkonli narsa bu o'zbekistondagi axborot maydonini bemalol kengaytirsa bo'ladi ya'ni axborotni tarqalishiga qarshilik ko'rsatmaslik turli xil ommaviy axborot vositalarini ochilishini rag'batlantirish aynan geosiyosiy masalalarga yo'naltirilgan ommaviy axborot vositalari bor xususan migrant o'zi ham xuddi shunaqa ya'ni bu yerda ochiq aytish kerak bu axborot urushi bu endi bu diplomatiya deymiz davlatlar orasida munosabat baribir shu paytgacha yomon emas edi agardaki hozir bu o, zahar plein bumi qaysidir davlat rahbarlar rahbariyati darajadagi inson bo'lganda balki reaksiya boshqacharoq e, bo'larmidi de e, lekin bizda har holda e, mana shu javob qanchalik yumshoq bo'lmasin bitta xususiyati bilan ajralib turibdi oldingi holatlardan oldin mana shunga o'xshagan holatlarda qandaydir keskinlik paydo bo'lsa yoki muammoviy vaziyat tug'ilsa o'zbekiston tomonidan e, reaksiya yo'q bo'lmasdi yo', yo ancha kechiktirilardi bu safar tezkor ravishda har xil darajalarda reaksiya ko'rsatildi ya'ni kechiktirilmadi zudlik bilan oliy darajadan boshlab to mediagacha ekspertlargacha hamma o'zini fikrini bildirdi va shu orqali jamoatchilik fikri tug'ildi shunday bir atmosfera yaratildi chunki hamma tomondan to'lqin qo'zg'alib ketdi bu bittagina shu uh, gap bayonotga qarshi bu ham juda yam qiziqarli tendensiya deb o'ylayman bu, bu yangi bir uh, sifat deyman o'zbekistonni tashqi siyosatida va media siyosatida yuqorida ta'kidlanganidek eng muhim pallalarda asosiy hal qiluvchi kuch uyg'oq jamiyat propagandachilar ta'siriga tushmagan millat ozodligi yo'lida birdamlik ko'rsata oladigan xalqning qudratini dunyoning turli burchaklarida sodir bo'layotgan voqealar misolida ko'rmoqdamiz jamiyatning kuchini rossiyaga ko'rsatish kerak ya'ni bunday muhokamalar rus tilida o'zbek tilida boshqa tillarda deylik jamiyatning norozi ekanligini ko'rsatish kerak va bir narsani unutmaslik kerak rossiyaning bugungi siyosiy elitasi umuman siyosiy rejimining eng qo'rqqan eng yomon tushi bu uyg'oq jamiyat ukrainani shuni uchun ololmadi bular o'ylavdiki gullar bilan kutib oladi deb milliardlab pullar sarfladiki ya'ni xalqqa ishlov berish uchun propaganda orqali turli xil vositalar bilan qarabsizki bu narsa ishlamadi avtoritar rejimlar hammasi uyg'oq xalqdan qo'rqadi ya'ni bugun mening nazarimda o'zbekiston siyosiy elitasi ham bu narsani tushunib yetyapti prezidentning oxirgi yig'ilishi aynan g'oya masalasida bo'ldi nima qilishimiz kerak xalqning o'zining davlatini yaxshi o'zining vatanini haqiqatdan ham yaxshi ko'rish uchun bu muhim narsa ya'ni bugun biz buni falastinda ham ko'ryapmiz g'azoda ya'ni hech qanday resursga ega bo'lmasdan turib butunlay bir zaiflik holatida e, dunyoning eng katta armiyalariga qarshi turib bera olyapti mana shunday jamiyat kerak bizlarga shuning uchun bugun e, resursi kamayib borayotgan e, lekin o'zining xalqida judayam katta intellektual resursni yaratishi mumkin bo'lgan davlat albatta mana shu narsaga urg'u berishi kerak bu o'z navbatida migratsiyaning ham sifatini o'zgartiradi bugun o'zbekistonda boshqa yo'li yo'q zahardan keyin boshqa zahar, zahar paydo bo'lar hali uh, ya'ni bu tugamas jarayon toki rossiyanig o'zi o'zgarmasa u demokratik davlatga normal demokratik davlatga aylanmaguncha uh, ming afsuski mana shu judayam nima uh, deymiz buyuk deb hisoblangan xalq mamlakat buyuk tarixga ega bo'lgan uh, ulkan davlat deb da, aytilardi uh, ha to'g'ri biz sovet ittifoqida birga yashab keldik ancha yil yaqinlashib kelganmiz yashaganmiz rus xalqi bilan lekin afsuski bugun biz uning tarixi qandaydir bir boshqacha yo'nalishda davom etyapti rossiyaning rivojlanishi va imperiyachi kayfiyatlar qo'zg'alib ketdi yana kuchayib ketdi ukraina urushida biz buni yaqqol ko'rib turibmiz prilepin aytdiku uni hech qanaqa tadqiqoti yo'q u shundoq spontan aytyapti ya'ni o'zbekiston e, rossiyadagi ikki million e, migrant mening fikrlarimga qo'shiladi degan ma'noda gapiryapti eshitgansiz e, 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 bu narsani ya'ni ular qarshi emas deyapti o'zbekistonni qo'shib olsak deyapti va shu yoqda tilini o'rgatib bu yoqqa olib kelamiz ya'ni rus tilini o'rgatib bu yoqqa olib kelamiz deyapti shuning uchun e, axborot maydoni uchun kurashishimiz kerak ya'ni kurash e, boshqa hamma jabhada ketishi kerak lekin uning ham siyosiy ham iqtisodiy tomonlari bu uzoq muddatli deylik mm -hmm. siyosiy tomondan o'zbekiston rossiyaga deylik ishonchsizlik votimini berolmaydi prilipinning o'zini ham persona non t deyishning imkoniyati bo'lmadi mm -hmm. ya'ni istalmagan shaxs deb e'lon qilaolmadik bo'lmasa e'lon qilish mumkin edi demak bugun siyosiy elita ham tushunib yetyaptiki ommaviy axborot vositalari maydonida jiddiy qarshilik ko'rsatilishi kerak ularga umuman butun jamiyatimizning ongi uchun kurashilishi kerak bu a, global dunyoda bir paytlardagiday deylik internetga chegara qo'yib bo'lmaydi ommaviy axborot aqbarat vositalarining axborotning aylanishiga chegara qb qo'yib bo'lmaydi hattoki buni bugun xitoy zo'rg'a eplayapti shuncha resursi bilan shimoliy koreyada yopilib olishni imkoniyati yo'q va kerak ham emas bunaqa yopilib olish shuning uchun mana shu jabhalarda bugun deylik harakat qilsak bo'ladi fuat viento o'zining karma nomli asarida imperiyaning parchalanishi uning tug'ilishidan boshlanadi deganda haq edi bugun og'achilik kayfiyatidagi kuchlarning ahvoli og'irligini har zamonda bir xuruj qilib qoladigan talvasaning naqadar mantiqsiz ekanidan sezish qiyin emas mutaxassislar aytganidek bunday chiqishlar oxirgisi ham emas shunday ekan o'zaro munosabatlarda toshu tarozini to'g'ri qo'ya bilish shu bilan birga g'oyaviy jihatdan ham kuch qudratga ega bo'lish bilan mamlakatni har qanday tashqi kuchlardan munosib himoya qilish mumkin bo'ladi